20 tadan 20 ta. Ko'rsat shuni. Mana ko'rsak, ko'rsak. Ko'rsat. Boshlayman. Bugun, assalomu alaykum hammaga. Bugun 20-dekabr. Mana, ob havoga qaramasdan o'quvchilarimizni olib keldik. O'sha 9-dekabr kuni qo'yildik. Nechta? 12 ta odamdan qo'yildik va 12 tadan bir ikkitasi tayyorlanmadi yaxshi. O'shani hisobiga olib kelmadik. Mana natijalarimiz. Xudo xohlasa. 20 tadan 19 ta. Mana. 20 tadan 20 ta. 20 tadan 20 ta. Ko'rsat shuni. Mana ko'rsak, ko'rsak. Ko'rsat. 20 tadan 20 ta. 20 tadan 20 ta. Ko'r mana uni, Murod. Birinchi urinishda 20 ta, birinchi urinishda. 20 tadan 20. Firoz avtomaktab 1. 20 tadan 20 ta. Mana, bizga shu, xudo xohlasa, endi vajina qoldi. Vajinaga kirmoqchi edi. Qor sezoni bo'lgani hisobiga ololmadik. Endi keyingi haftaga, xudo xohlasa, vajinasi bilan qo'yamiz. O'quvchilarimiz mana hammasi. Hammalarga rahmat. Молодец. Okay, let's go.